yaxshi video nima uchun yaxshi pasmo turmaydi, bilasizmi jigarlar? Chunki yaxshi insonlar kam. Videoni boshidan aytmoqchiman jigarlar, iltimos sizlardan boshqa videolar uchun nima deydi haligi trendov videolar qatoriga chiqish uchun sizni bitta like'ingiz juda ham ko'p yordam beradi jigarlar. Bitta kommentariya, bitta like bosib qo'yinglar. Absolyutni pul olmaydi like bosish. Bitta like bosasizlar tamam. Mana shu videomiz keng tarqalishi uchun birinchi qo'ygan videomiz 100 ming pasmo turgan. Ana shunda ham so'raganman. Bitta like bosinglar, bitta like bosinglar deb ana shu bitta like bosib qo'yganlaringiz jigarlar boshqa kishiga yetib borishiga yordam beradi-da. Uzoqdagi birodarlarning yordami bilan mana uyimiz ham yarimlashib qoldi. Rahmat, boriga shukr sizlarga. Boriga shukr sizlarga. Momadan duo ang dedi, hamisha dedi, momadan duo ang dedi. Duoni qo'sha qo'llab berib jatibman. Oxirlari obod bo'lsin. Topqanlar hamisha to'ylarga buyurib jursin mana shu bilagir o'g'lim kelib qoldi falak gardishi bilan. Uyda tuzatamiz deb yurib edik mana uyimiz ham. Zamonaviy uy da o'tirish bizga nasib qilgan ekan. Biz ham bir sababchi momo. Xudo shu bir sabab chiqildi bizda ham. Sabab chiqilib kelib qoldi. Musofirda yurganlarni ko'p yordami tiyapti. Rahmat sizlar, boriga shukr. Xursandmiz sizlar bor. Boriga shukr sizlarim. Barakan. Hamsha momani holdan xabar oling dedi. Mana keldik bir holingizdan xabar olib. Nima deymiz? Mana jigarlar ko'rib turibsizlar, uy uji yarimidan o'tay deb qoldi. Momo hamisha sizlar uchun duoda. Hech ikkilanmanglar. Mana qilayotgan ihsonlaring Alloh o'z dargohida qabul qilsin. Oxiratda jannatdan joy bersin. Xudo mana shunday yaxshi ishlarni qilayotganimizga hammamiz umidvormiz. Biz bir sababchimiz jigarlar, mana shu sizlarning kuchlaring bilan bo'lyapti mana shu ishlar. Hamisha sizlar haqlaringa momo duo qiladi, bor bo'linglar. Dunyo turguncha turinglar. Ahirlari obod bo'lsin, yeganlari obod bo'lsin. Ha, inshaalloh. Uzoq umr ko'rib, nevara chevaralarini, to'ylarini ko'rsin. Yuzlariga kirib yursin, qo'sha qarisin, qo'shganlari bilan. O'g'il qizlarini to'yin ustida yuraversin. Assalomu alaykum. Qadri baland jigarlarim, tinchmisizlar, sog'liklaringiz yaxshimi? Charchamasdan yuribsizlarmi musofir yurtlarda? Mana sizlarni kuch-quvvatlaring bilan jigarlarim, mana biz uji inshaalloh ba'zi bir insonlar oldida yuzimiz yorug' bo'ladi. Tez kunlarda mana ko'rasizlar uji pasti meni bo'yimcha ko'tarilib qolgan, ishlar ketyapti. To'xtab qolgan yo'q, shunisiga shukr. Mana shu ko'pchiliklar kommentariyada ko'pchiliklar duo qilyapti. Xudo shu duolaring sabab mana shu ishimiz to'xtagan yo'q, faqat avjida ketyapti. Ey, to'xtamaydi ham. Uji final bilinib turibdi-da, final qachonligi deganlar. Yana bir ozgina padishka qissalaring. Juda ham xursand bo'lamiz. Mana shu uy pitsa. G'ish bor. G'ishdan hech o'ylanmasak bo'ladi. Yana yetmay qolishi mumkin, lekin u kam yetmay qolishi mumkin. G'ish yetadi. Tovka eshik derazasini olishimiz kerak. Ustiga ham, shifriga ham shifr bor. Taxtasiga bir jigarimiz Chirik City, hamisha olg'a dedi-ku Chirik City'dan. Chirik City yomon padeshkan zo'r beryapti-da. Borlaringa shukr. Sizlar bilan men faxrlanamanda shu Chirik City faqat padeshka qiladi-da. Mushni padeshka qiladi. Ustiga ketadigan taxtasini polni rasxodini bering, men o'zim olib beraman taxtasini dedi. Polni rasxodni beramiz, taxtasini, taxtani olib beradi. Ko'ryapsizlar jigarlar, qani uy qaysi holatda edi mana shu uyni joylarda? Momamda oshxonasi bor edi, bir buzuq oshxonasi. Uni buzdirdik. Mana shu uyni quramiz deb inshaalloh nima deydi? Yaxshi ishga qo'l urdik, ishimiz oldinga ketyapti inshaalloh. Kam qolyapti. Yana bir ko'bi bilan 4-5 videodan keyin inshaalloh shkaturkasi ham bitsa kerak. Hamma ishi bo'ladi. Sizlar ham to'y ustida. Ha, rahmat. Rahmat momo, rahmat. Siz duo qilib tursangiz bo'ldi. Inshaalloh hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Do'sti dushmanni oldida yuzimiz yorug' bo'lsin dedi-ku, shu yuzimiz yorug' bo'lsin. Jigarlar, sog' bo'lasizlar. Musofirdagi asnomli jigarlar, o'zlaringni ehtiyot qilinglar.
Nima niyat qilgan bo'lsalaring, shu momam aytganda niyatlaringizga yetib yuringlar, hamisha sog'inglar, jonlaring dard ko'rmasin. Hamisha o'ng qo'llaringdan ehson qilayotgan bo'lsalaring, chap qo'llaring xudo to'ldirib bersin sizlarga. Hamisha ishlaringizga omad. Rahmat, sog' bo'lasizlar. Shu bitta like bosib qo'yinglar, shu videomiz ko'proq tarqalsin yana ham. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Mana shu videoni olib qo'yin, oxiriga qo'yaman mana. Kimning issig'ida ishimni talab, mana velikda mana shiftni qara. Velikda kelyapmiz syomkaga. Ana hali kommentariya yozadiganlarda, bir Valide tilamchilik qilyapsan dedi-ku. Tilamchilik ham qilamiz, boshqa narsa ham qilamiz. Iltimos, yordam beringizlar mana shu momo uchun. Mayli biz tilamchi bo'lsak, tilamchi. Bizga yordam qilingizlar iltimos. Shu uyni qutqazayik tezroq. Mana velikda kelyapmiz. Telefonda syomka bo'ladi. Velik. Voy, rais bo'lsa mana. Operator velikda kelyapti. Mana maktab. Mana maktab ko'cha. Mana latak, latakda suv bor. Nolar o'zini jeb o'ynab yotdi, to'g o'ynab yotdi. Ko'rasizlarmi mana pastga qarab yinib ketyapmiz mana. Zo'rda velik tajrisham bu bir davr. Mana velik ham tez ketib boryapti. Mana. Keldik momani uyiga ham. Bitta like bosingizlar. Mana keldik syomkalar bilan. Mana. Sağ olunuzlar, özlerinizi ihtiyat edinizler. Kövleşeğiniz yine de. Like basın.